Agar siz SMM sohasida kuchli mutaxassisga aylanmoqchi bo'lsangiz va ushbu sohada yuqori daromadga chiqishni istasangiz, sizga eng kerak bo'ladigan bilimni aytaman. Bu content makerlik ko'nikmalari. Assalomu alaykum, men Abror Ahmedov, 7 yillik tajribaga ega SMM mutaxassis va 8 qismdan iborat bo'lgan SMM bo'yicha bepul dars tashkil qildim, bilasizlar. Bugungi darsimiz, o'rtoqlar, juda ham muhim, sababi SMM yuragi, ya'ni content makerlik haqida bugun sizlar bilan gaplashamiz. Faqat eslatib o'tib ketaman, bugun dars ko'rishdan oldin albatta bundan bitta oldingi darsimiz, ya'ni 8 qismdan iborat bo'lgan ushbu SMM bepul darsim bo'layotgan bo'lsa, birinchi darsimni albatta sahifamda ko'ring va uni ko'rgandan keyin bu darsga qaytib kelib, buni oxirigacha diqqat bilan eshiting. Chunki bu darsda sizlarga juda ham go'shtli go'shtli ma'lumotlarni beraman. Xo'p, unaqada kelinglar, darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsda sizlar bilan Instagram profilni to'g'ri qadoqlash, kontent nima va kontent turlari va kontent uchun ideya topish haqida sizlar bilan gaplashamiz. Xo'p, kelinglar, unaqadagi boshlaymiz. Instagram profilini qadoqlash. Nimaga darsni men aynan shu mavzudan boshlayapman? Bilamizki, o'zi odatda mana ijtimoiy tarmoqlarda SMM oladigan bo'lsak, hammasi baribir profilingizni qadoqlanishidan boshlanadi. Profilingiz chiroyli bo'lmasa, qadoqlangan bo'lmasa, ming siz kontent qilsangiz ham, reklama yoqsangiz ham, bu profil professional bo'lib ko'rinmaydi va ishonchli bo'lib ko'rinmaydi. Natijada siz ertaga mijoz bilan ishlasangiz ham natija qilib bera olmaysiz, sotuvlar qilib bera olmaysiz, obunachilar ko'paymaydi. Sababi sahifa, ya'ni profil ishonchsiz bo'ladi. O'shaning uchun keling, men sizga o'z telefonimni olib, пример larda bu narsa qanaqa ishlashini tushuntirib beraman. Xo'p, misol uchun mana o'zimni Instagramdagi sahifamni oladigan bo'lsam, birinchi navbatda tepadagi username Sincerely Abror. Bu kompaniyani nomi bo'lishi mumkin yoki o'zingizni qanaqadir noyob, unikal, hech kimda yo'q ismingiz bo'lishi mumkin. Bu ya'ni ism, familiya ham bo'lishi mumkin. Shaxsan mani misolimda bu Sincerely Abror. Ya'ni Sincerely degani samimiyat ila, Abror degani ingliz tilidan tarjima qilsak. Undan keyin Abror Ahmedov chiziqcha SMM deganman. Nima uchun bunaqa qilingan? Sababi bu ключевой so'z. Ya'ni odamlar Abror Ahmedov deganda ham chiqib keladi yoki SMM deb qidirganda ham mani profilim chiqib keladi. Ya'ni bu ключевой so'zlar. O'shaning uchun обязательно bu narsaga e'tibor berishingiz kerak. Misol, sizda mebel proyekti bo'lsa, mebel, divan, stol, stul, kreslo, misol mana shunaqa ключевой larni, ya'ni ключевой so'zlarni qo'shib qo'yishingiz mumkin profilingizga. Yoki sizda, aytaylik, stomatologiya sohasi bo'lsa, stomatologiya, breketi, misol uchun dantist, misol uchun mana shunaqa so'zlarni yozib qo'yishingiz mumkin. Toshkent deb qo'yishingiz mumkin, чтобы Toshkentdaligingizni bildirish uchun. Ya'ni bu hammasi o'sha odamlar katta ehtimol bilan qidirishi mumkin bo'lgan so'zlar. Undan keyin pastda nimalar yozishimiz kerak? O'zbekistondagi eng yirik SMM agentligi asoschisi debman. 2017-yil sohaga kirib kelganman debman va hozirgacha 200 plus mamnun mijozlar deb turib, pastda o'zimni Core Digital, ya'ni SMM agentligimni profilini отметка qilib qo'yibman. Xo'p, bu narsa o'zi nimalar yozilgan bo'lishi kerak bu qismida? Siz kimsiz? Nima yutuqlarga erishgansiz? Va profilingizga kirgan odam nima o'zi uchun oladi? Aynan shu narsani olish kerak. Misol uchun sizda mebel magazini bo'lsa, ya'ni mebel bo'yicha profil yuritayotgan bo'lsangiz, siz nimalar mana shu yerda yozishingiz mumkin edi? Albatta, kimligingiz. Ya'ni misol uchun O'zbekistonda, misol aytaylik, 1998-yil, 2000-yildan beri xizmat ko'rsatib kelyapmiz. Hozirgi kungacha minglab mijozlarga mebellar yasab berdik. Misol mana shu narsani yozishingiz mumkin. Profilimizda mebel tanlashi, sifatli mebel ajratishi yoki umuman mebel sohasiga oid bo'lgan foydali ma'lumotlarni o'rganib borasiz deb qo'ysangiz, odamlar misol uchun o'sha qiziqarli ma'lumotlarni kutishga harakat qiladi. Agar profilingiz sizni faqatgina sotuvga qaratilgan bo'lsa, xuddi o'sha o'zingizni noyob sotuv taklifingizni yozib qo'yishingiz mumkin. Misol uchun har bitta kompaniya o'zini noyob sotuv taklifi bor. Misol uchun 6 oydan 24 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati. Misol mana shu narsani yozib qo'yishingiz mumkin. Bepul yetkazib berish, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish. Misol uchun sifatli, premium klassdagi mebellar. Misol mana shunaqa so'zlarni yozib qo'yishingiz mumkin. Bu hammasi o'zingizni kompaniyangizni nima plyuslari bor, nima noyob sotuv takliflari bor, qanaqa yutuqlari bor, mana shu hammasidan kelib chiqib bu yoqda yozishingiz mumkin va albatta call to action degan narsa bo'ladi. Ya'ni odamlar o'sha narsani o'qigandan keyin nima qilish kerak? Keyingi etap nima? Ya'ni ulardan foydalanish kerak. Yoki SMM xizmatingizni sotasiz yo mebelingizni sotasiz, to'g'rimi? Mana shu yerga nomer qo'ysangiz bo'ladi, veb saytingizni qo'ysangiz bo'ladi, zakaz uchun misol adminni qo'yishingiz mumkin, misol profilini yoki Telegram kanalini, to'g'ri, ya'ni Telegram profilini. Mani misolimda ham xuddi shunaqa Core Digital asosiy агентство mni qo'yganman va undan keyin alohida страница lar, ya'ni ссылка lar bor. Bu yoqda SMM kursim, SMM xizmatim, tekin darsliklar deb qo'yganman. Ya'ni odamlar o'ziga kerakli bo'lgan narsani topib o'shanga kirishadi. Rasmga keladigan bo'lsak, rasm o'zi odatda yuzingiz yaqindan tushgan, mana shunaqaroq rasm bo'lishi kerak. Orqaga qarab turgan, yonga qarab turgan. Bir va uzoqdan tushgan rasmlar bo'lmasligi kerak. Yuzingiz явный ko'rinishi kerak. Agar sizda shaxsiy brend bo'lsa, agar kompaniya bo'lsa, odatda kompaniyani logotipi turadi. Xo'p, undan keyin актуальный lar, ya'ni mana shu dumaloqlar, highlightlar deyiladi. Bular nimalar turadi bu yoqda? Bu yoqda asosan отзыв lar bo'lishi mumkin, assortimentlar, manzil, bog'lanish uchun, misol uchun, nomer, shunga o'xshash odamlar, misol uchun, qidirishi mumkin bo'lgan, постоянно qidirishi mumkin bo'lgan narsalar. Misol, menda nima? Mani ishim, misol, qaysi kompaniyalar bilan ishlaganman, o'zimni kompaniyam, shogirdlarim, sohaga qanaqa kirganman va undan keyin уже o'zimni hayot tarzim, ya'ni sayohatlarni, boshqa narsalarni qo'shib qo'yganman. Bo'ldi, mana, o'rtoqlar, mana shu уже profilni qadoqlash deyiladi. Ya'ni rasmlaringiz hammasi joyida, o'sha aytganimdek актуальный lar qilingan, описания lar chiroyli to'ldirilgan, ключевой so'zlar yozilgan. Уже sizni profilingiz mana, xudo xohlasa, SMM qilish uchun, ya'ni yuritilish uchun tayyor deb hisoblasak ham bo'lar ekan. Mana, o'rtoqlar, Instagram profilini qadoqlash, sizlar bilan qisqacha tanishib chiqdik, bazaviy o'rganib chiqdik bu narsalarni. Endi kelinglar, sizlar bilan kontent nimaligi haqida gaplashamiz. Kontent o'zi nima? Kontent bu именно Instagramdagi postlar deymizmi, reelslar deymizmi, storieslarmi, shu hammasi orqali obunachilarni, kuzatuvchilarni jalb qilish va shu orqali kompaniyani tanitib, sotuvlarni oshirish. Lekin bu to'g'ridan to'g'ri sotuv reklamasi emas. Content makerlik degani bu aynan shu kontentlar bilan ishlash, reelslar bilan ishlash. Aynan hozirgi paytda kontent degani ko'pchilik reels tushunadi, chunki haqiqatda asosiy natija hozirgi paytda shu reelslardan kelyapti, to'g'rimi? YouTubedagi shortslardan kelyapti, TikTok bo'lishi mumkin bu narsa, to'g'rimi? Ana qiziqarli kontentlar qilish, mana shu hammasi content makerlik deyiladi. Content maker vazifasi, значит, videolar orqali shaxsni, xizmatni, mahsulotni taniltiradi, получается, imijini yaratadi, o'sha sohada mutaxassis degan лояльность ni oshiradi va shu orqali keyinchalik sotuvga olib boradi. Ho'p, kontentni qanaqa turlari bo'ladi? Aslida kontent, o'sha boya aytgandek, hammasi kontent. Istoriyaga istoriya qo'ysangiz ham kontent, post qo'ysangiz ham, reels joylasangiz ham, podkastlar olsangiz ham, intervyu bersangiz ham, hammasi aslida kontent. Endi bunga sal chuqurroq nazar soladigan bo'lsak, kontentni biza to'rtta turga ajratishimiz mumkin ekan. Birinchi turi bu sotuv kontenti. Sotuv kontenti degani maqsadingiz qachonki to'g'ridan to'g'ri sotish bo'lsa. Misol uchun, mana shu telefonni oladigan bo'lsam, man sotuv kontenti qilsam, qanaqa qilaman? O'rtoqlar, mana yangi iPhone 17 imiz yetib keldi. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib ishlatishingiz mumkin. Narxi atigi mana 2000 dollar yoki 2500 dollar, misolda, man misol qilyapman. Mana shunaqa qilib to'g'ridan to'g'ri mahsulotni reklama qilaman. Bu yaxshi, bu misol uchun yaxshi. Bu faqatgina o'sha mahsulotni olishga tayyor bo'lib turgan odamlarga yaxshi. Ya'ni горячий auditoriya uchun. Lekin siz iPhone'ni faqatgina iPhone olishga tayyor bo'lib turgan odamlarga sotmaysiz-ku. Shunaqa reklama qilishingiz kerakki, iPhone olish niyatida yo'q bo'lgan odam ham o'sha narsani olishni xohlasin. Вот bu content makerlik orqali qilinadi. Sotuv kontentlari orqali emas. Sotuv kontenti bu tayyor odamlar uchun. Xo'p, demak, ikkinchi kontent turimiz bu informativ kontent, ya'ni o'sha kontentlar orqali talab yo'q odamga talabni paydo qilish. Misol uchun, bu qanaqa bo'ladi informativ kontent? iPhone 17 aytaman. Mana bunaqa ekan, o'rtoqlar, iPhone 17 da man 8 soat ko'proq batareyka bilardinglarmi yoki mana bunaqa boshlayman-da. iPhone 17 ni man sizga ushbu top 3 ta funksiyasini aytaman. Birinchisi 8 soat ko'proq zaryadga turib berar ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan, misol фишка larni sanab beryapman-da. Endi agar siz ham mana shunaqa iPhone qidirayotgan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling, biz sizga o'zimiz yetkazib beramiz. Misolda, shu yog'i sotuv bo'lishi mumkin. Lekin asosiysi bu yoqda maqsad to'g'ridan to'g'ri sotuv bo'lmayapti. Avvalambor mahsulot haqida informatsiya beryapman, to'g'rimi? Uni funksiyalari haqida. Undan keyin уже agar sizga ham kerak bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin deyapman. Bu holatda sotib olish ehtimoli ancha balandroq bo'ladi. Birinchi kontent turini, ya'ni sotuv kontentini bo'lsa, siz to'g'ridan to'g'ri targetga yoqishingiz mumkin. Bu faqatgina sotib olishga tayyor bo'lib turgan odamlar uchun. Xo'p, uchinchi kontent turi bu ko'ngilochar kontent. Ya'ni bu развлекательный, o'sha kuldiradigan, трендовый bo'lishi mumkin, odamlarga yoqadigan, musiqali, misol, mana shunaqa kontentlarga aytiladi. Bu kontentlar juda ham zo'r, asosan auditoriya bilan sizni yaqinlashtiradi, hazil huzullar u, hammasi o'sha trendlar u, misol uchun, sizni taniltiradi, ishonchni ham oshiradi desak bo'ladi bu narsa. Va asosiysi sizni o'sha yiqqan auditoriyangiz, obunachilar zerikib qolmasligiga olib boradi. Lekin har doim bu narsa sotuvga ta'sir qilmaydi. To'rtinchisi qatnashtiruvchi kontent. Qatnashtiruvchi degani siz to'g'ridan to'g'ri obunachilarni mana shu qo'yayotgan kontentingizda qatnashishini xohlayapsiz. Bu konkurslar bo'lishi mumkin, o'sha giflar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Endi shaxsan o'zim man gifda qatnashishni maslahat bermayman. Konkurs qilishingiz mumkin. Misol, siz mana telefon ishlab chiqarsangiz, o'zingiz telefoningizni tekinga berishingiz mumkin, lekin obunachilar nimadirlar qilishi kerak bo'ladi. Misol, obuna bo'lish kerak, kontent komment yozish kerak, repost qilish kerak, boshqa qilish kerak. Вот shunaqa narsalar bo'lishi mumkin-da. Вот bu qatnashtiruvchi kontent hisoblanadi. Odamlarni qatnashtirish. Yoki там siz выбор qo'yishingiz mumkin. MacBook tanlagan bo'larmidingiz yoki Windows kompyuterini tanlagan bo'larmidingiz? Mana, o'rtoqlar, bizani do'konimizda mana shu ikkalasi ham bor. Buni funksionali shundaki, buniki bunda. Sizga qaysi biri yoqadi desam, obunachilar qatnashadi va natijada o'zi bilmagan holatda qaysidir bitta kompyuterni ko'proq maqtaydi va bu yoqdagi ko'rayotgan odamlar ham albatta bu narsada qatnashadi va qatnashgandan keyin o'zi uchun tasavvurga ega bo'ladi qaysi kompyuter yaxshiligi haqida va natijada keyinchalik sotib olishi ham mumkin. Nima uchun, mana bilsanglar, BMW, Mers degan videolar ko'p chiqadi. BMW yoki Mers deydi. To'g'ri, bu narsa хайп da и ikkinchidan, odamlarni qatnashtirish. Odamlar u yerda urushadi, man BMWchiman, man Merschiman deydi yoki Barsa yoki Real deydi, bilasizlar. Odamlar ikki xil turga bo'linadi. Xuddi shunaqa, misol, kimdir Barsa, kimdir Realga bir bilan urushadi, boshqa qiladi va natijada o'sha video ko'tarilib ketadi, tanilib ketadi o'sha video. Minglab odamlar, millionlab odamlar ko'radi unaqa videolarni. Вот odamlar qatnashyapti, o'sha videoni olib chiqqan kompaniya tanilyapti. Ya'ni bu qaysidir ma'noda keyinchalik sotuvga ham olib borishi mumkin, lekin to'g'ridan to'g'ri o'sha video bittada sotuvingizni oshirmasligi mumkin. Lekin umumiy hisobda baribir kompaniyangizni yoki brendingizni tanilishiga olib boradi. Bu narsa kerakmi, kerak emasmi? Kerak, albatta, lekin har bittasini o'zini ishlatishi limiti bo'ladi. Misol uchun, sotuv kontentini siz kamroq qilishingiz kerak. Agar sotuv qilaversangiz, odamlarga bu narsa yoqmaydi. Informativ kontent bemalol ko'proq chiqarishingiz mumkin. Bir oyda, misol uchun, siz 100 ta, 100 ta demaylik, mayli, 10 ta video chiqarsangiz, shu 10 tadan beshtasi informativ kontent bo'lishi mumkin, bitta ikkitasi sotuv, bitta ikkitasi qatnashtiruvchi, bitta ikkitasi ko'ngilochar bo'lishi mumkin. Eng asosiysi, odamlarga qiymat beradigan kontent bo'lishi kerak, ya'ni bu informativ kontent, nimadir foydali ma'lumot berish kerak. Shundagina odamlarda sizga bo'lgan ishonch paydo bo'ladi, лояльность paydo bo'ladi. Ha, bu ishonchli kompaniya ekan yoki ishonchli ekspert ekan degan odamlarda fikr tug'iladi. Mana, o'rtoqlar, kontent turlarini sizlar bilan o'rganib oldik, kontent nimaligini tushunib oldik. Endi bularni siz qanaqa yaratishni o'sha kurslarda o'rganishingiz mumkin, chunki bu juda yam chuqur narsa. Buni YouTubeda shunchaki o'rgatib bo'lmaydi, judayam katta mavzu. Lekin asosiysi, siz kontent turlarini va qanaqa qilib kompaniyani rivojlantirish kerakligini tushunib oldingiz. Ho'p, endi bu kontent uchun g'oyalarni qayerdan olaman deyishingiz mumkin. Misol uchun, g'oyalar tugaydi baribir ham, misol, odam o'ylaversa. To'g'ri, o'shaning uchun ChatGPT bor. Shuning uchun sizga ChatGPTdan foydalanishni juda yam maslahat beraman. Ko'pchilik biladi, ChatGPT bu o'sha sun'iy intellekt, bepul, в принципе, bepul variantidan bemalol foydalanishingiz mumkin. Pulli versiyalari ham bor, lekin bizga bemalol yetib ortadi bepul versiyasini o'zi. Tayyor bo'lsanglar, man sizlarga hozir buni qanaqa ishlashini ko'rsatib beraman. Ho'p, o'rtoqlar, kelinglar, endi sizlarga qanaqa qilib kontentlar uchun, o'sha reelslar uchun g'oya olishni eng oddiy yo'lini o'rgatib qo'yaman. Mana, chatgpt.com deb kirasizlar va mana shu yerga o'zinglarni kompaniyalarni yozasizlar. Misol uchun, sizda gul do'koni bor, to'g'rimi? Toshkentda, mana, yozishingiz mumkin. Agar Toshkentda bo'lsa, aytaylik, Toshkentning markazida premium klassdagi qimmat gul sotadigan do'konim bor. Manga Reels uchun mavzular ber. Kontent reja ko'rinishida va jadval ko'rinishida deyishim mumkin. Endi men qisqacharoq qildim. Buni boyitishingiz mumkin. ChatGPT ham juda ham chuqur narsa. Buni bitta videoda men sizga tushuntirib qo'yishim amri mahol. Xo'p, mana, ko'rishingiz mumkinki, bu sizga уже mana variantlar beryapti. Mana, do'konni ichki ko'rinishini oling deyapti. Mana, slow motionda zal, buketlar, yorug'lik bilan ko'rsating deyapti. Premium buketni yasash jarayonini ko'rsating deyapti. Ustoz florist gulni kesib, o'rab, mana, qilib bersin deyapti. Qimmat gullarni detali deyapti. Misol uchun, 2+1 aksiyasi, yetkazib berish mashinasi, mijoz buketni qabul qilishi, erkaklar uchun maslahatlar, mana, misol uchun, gul tanlashdagi ayollar reaksiyasi, buketni parvarish qilish sirlari. Mana, ko'rasizlar, zo'r zo'r g'oyalar beryapti bizga kontent uchun, ya'ni Instagramga qo'yishimiz uchun. Mana, bizga hozirda o'zida, qarang, nechta, 30 ta g'oya berdi. Mana shu 30 ta g'oyani ichidan o'zimiz yoqqanini olamiz, съёмка qilamiz, gapiramiz, bo'ldi, Instagramga qo'yaverasiz. Shu bilan qarabsizki, videolaringiz agar haqiqatda yaxshi g'oyalar bo'lsa, rekomendatsiyaga chiqib ketadi, uchib ketadi va ana kuchli mutaxassisga aylandingiz desak ham bo'ladi keyin. Xo'p, o'rtoqlar, o'zinglar ko'rdinglar, juda ham oson. O'ylaymanki, bugungi darsimiz sizlarga foydali bo'ldi. Kim bundan oldingi darsni birinchi qismini ko'rmagan bo'lsa, albatta o'tib o'sha birinchi qismini ko'ringlar va bundan keyingi chiqadigan qismlarni albatta ko'rib boringlar. Hali oldinda bizada yana 6 ta darsimiz bor. Aynan shunaqa go'shtli go'shtli ma'lumotlarni sizlar uchun tayyorlab qo'yganman. O'tkazib yubormanglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.